Assalamu alaikum, tam uz kanalga xush kelibsizlar. Men bugun videoyimda bu Ramazon somsani tayyorladim. Shuni sizlarga ko'rsatib o'taman. Juda ham mazali va ko'rinishi ham chiroyli. Bizga birinchi bo'lib xamir tayyorlab olganimiz 1 stakan suv, 100 gram o'simlik yog'i, yarim qoshiq tuz, yarim qoshiq drujja solvoramiz. Ko'pitma xamir tayyorlab olamiz. Mana birinchi xamirimizga suvini tayyorlab olamiz, nonokop suvini. Endi bunga mana taxminan 700 gram elangan unimizni solib, yumshoqini xamir qoraymiz. Sekin astalik bilan, qattiq ham emas, o'ta yumshoq ham emas, o'rtacha me'yorda xamir qorib oldik mana. Endi buni 1-2 soatga tindirgan olib qo'yamiz. Ancha ko'p yumshab qoladi. Bungacha biz qaylasini tayyorlab olamiz. Bunga 2 dona piyoz, mayda to'g'ralgan kartoshka, qirg'ichdan chiqarilgan go'shtni ham qiymalab olamiz. Mana endi bu hamma masalig'imizni bitta idishga solib, qiymasini bir xilda aralashtirib tayyorlab olamiz. Masalig'larni solib, mana endi bunga tabga ko'ra tuz, zira va ozgina o'simlik yog'idan qo'yib, yaxshilab aralashtirib yuboramiz. Mana qiymasi tayyor. Endi mana xamirimiz ham tinib ko'pidi. Mana bitta zuvalasini, zuvalamizni ikkiga bo'lib olib, buni bitta zuvalamizni to'rga bo'lib olib, mana qo'limizga yog'ni quyib olib, qo'limizni ham yaxshilab yog'lab olib, yog'da yoyib chiqamiz. Bizga juva ham uxlig ham kerak emas. Qo'limda bemalol yoydim. Men buni qisqartirib ko'rsatdim sizlarga. Qo'limda yoyganman buni. Ozgina chetlari yirtilib qolsa, bu hech narsa qilmaydi, chunki o'ramgacha kirib ketadi. Mana endi bir xilda qilib, uzunasiga qiymamizni xuddi shu ko'rinishda sop chiqib, sekin-astalik bilan o'rab chiqamiz zichlik bilan. Orasida havo bo'lib qolmasin. Ishib o'sha joyi xunuk bo'lib qolishi mumkin. O'shaning uchun sekin astalik, mahkamlik bilan o'rab chiqamiz. Xuddi shunday qilib. Mana birinchi zuvalachamiz tayyor bo'ldi, o'ramiz. Endi mana birinchi zuvalamizga o'ramini tayyor qilib, o'rab olamiz listimizga qo'yib. Mana endi ikkinchi zuvalamizni ham xuddi shu ko'rinishda yoyib olamiz. Mana qo'limda xuddi shunday qilib yoyib, kattalashtirib yuppa qilib yozib olganman. Mana endi qiymamizni solib, tekislab bir xilda qilib, buni ham xuddi shu ko'rinishda o'rab chiqamiz. Yonimda kichkina qizalog'im ham bor, menga juda ko'p yordam berib turadi. Mana birgalikda tayyorladik o'rama somsani. Mana ikkinchi zuvalamizni ham tayyor qilib, qiymasini tayyorlab olib, o'rab oldik. Endi mana aylana shaklida ikkinchisini ham ulab o'rab chiqamiz. Listimizga qo'yib, mana uchinchi zuvalamiz ham tayyor bo'ldi. Buni ham aylantirib spiral shaklida o'rab chiqamiz. To'rtinchi zuvalamiz ham mana. To'rtinchisini ham o'rab, mana xuddi shu ko'rinishda o'rab tayyorlab oldik. Mana endi buni ustiga bir dona tuxumni sarig'ini ustiga surtib chiqamiz. Bu boshqacha somsalarga nisbatan mazasi juda ham o'zgacha bo'ladi. Farqi bor albatta. Ko'rinishda ham, mazasida ham albatta tayyorlab ko'ringlar. Mana endi ustiga kunjut chachamiz. Maza berish uchun va chiroyli ko'rinish uchun. Mana tayyor bo'ldi. Endi duxovkamizga 200 gradusga qo'yamiz. Mana pishib tayyor bo'lgani. Mana dasturxonimizga bemalol tortsak ham bo'ladi. Nozik mehmonlarimizga ham albatta yoqadi degan umiddaman. Albatta uyda tayyorlab ko'rishlarini tavsiya qilaman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Izohlaringizni kutib qolaman. Albatta kanalimizga obuna bo'lishni ham unutmanglar. Sog' bo'linglar.